Shularga qo'l qo'yib bering. Keling. Mana. Iye, mehmon bormidi? Bu mehmon emas, tanishing. Kelingiz bo'ladilar. Iye, Keniya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men yangi kelganman-da. Ko'pchilikni tanimayman. Keniyam chiroyli ekanlar, a? Ha, Ismim Bonu. Xursandman tanishganimdan. Bonuxon, Ha? bo'ldi mana. Ovqatlanib oldinglarmi? Ha? Och yurmang-a? Xo'p bo'ladi. Qayerga qarayapsiz? Oyoqlari chiroyli ekan, a? Men sizga hozir ko'rsatib qo'yaman Ey. qanaqa chiroyli bo'lishini. O'zingni bos, nima rashk qilyapsanmi? Yo men ham oyog'imni ochib kelaymi? Mana men kiyib yuribman-u. Yo oyog'imni ochib kelaymi endi? Agar buni oyog'idagi oyog'ing chiroyli bo'lganda, sen ham ochib yurgan bo'larding. Oyog'ing qiyshuvdi. Nima? Ha? Siz I. Hey, hey, hey. meni asabimga tegyapsizmi? Nimaga? Men Yo, yo, sizga hozir yo, ko'rsatib yo, qo'yaman. yo, yo, yo. O'ldirib qo'yaman hozir. Hali sizga yosh xotin kerak bo'lib qoldimi?